Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Bugun Ravon TV'da biz Chilonzor Oqtepa rayoniga keldik. Mana biz uyimizga kirib oldik. Uyimizni asosiy eshigini ko'rib tursam, mustahkam chiroyli temir eshiklar o'rnatib qo'yilgan. Bu yerda uzun koridorimiz bor. Koridorni oxirida shkaflar, shvanelar qo'yib qo'yishgan. Biz videoni ya'ni o'ng tarafdagi xonadan boshladik. Demak, mana bu bitta spalni. Uyimiz 4 xonali kvartira, 3-chi etajda joylashgan. To'liq ma'lumotlarni ekrandagi ko'rib turgan nomerlardan so'rab olishingiz mumkin. Mana 3 yarimga 3 bo'lgan xonamiz. Deraza romlari plastik qilingan, chuvini batareyali obshipka qilib yopib qo'yilgan. Pollarimiz DSP pollardan qilingan. Eshiklarimiz kanatka eshiklar, do'stlar. Undan keyingi xona ham spalni, ota-onalar uchun mo'ljallangan. Sal kattaroq qilingan xonamiz. Deraza romlari to'liq almashtirilgan. Keyin devorlarimiz polnisi panelni dom bo'lishiga qaramasdan utuplit qilib, ya'ni gipskardan utuplit qilingan. Orasiga stiklovata qo'yilib. Bu koridorimizni oxirida shkaf, ya'ni shvenel qo'yib qo'yishgan. Koridordan biz chapga burilganimizda o'ng qo'limizda hojatxona keladi va yurish xonasi, vanna komnata. Mana ko'rib tursiz, devorlar kafel qilingan, chiroyli. SSR davrida qurilgan panel domlarimizni ko'rsatyapmiz. Bu yerda ovqatlanish uchun yani joyimiz bor. Balkonimiz ham bor. Balkonimizga ya'ni gaz plitalar olib chiqib qo'yilgan kuxnyamiz. Balkon ham ikkiga bo'lib qo'yilgan ekan do'stlar. Polnisi deraza romlari plastik romlarga almashtirilgan do'stlar. Mana balkonimizning ikkinchi qismi. Yana qaytarib o'taman. Toshkent Shahontohur tumanida joylashgan 4 qavatli domning 3-chi qavatidagi 4 xonali kvartirani sizlarga namoyish etyapmiz. Ekranda narxlar yozilgan, telefon raqamlari bilan murojaat qilsangiz bo'ladi. Endi asosiy eshigimizdan chap qo'ldagi bu zal. Kattagina zalimiz bor. Mana uzungina zal qilingan. Zalimiz yonida yana bitta xonamiz bor. Bu xonani ya'ni xaridor bo'lib kelganingizni ko'rsata olamiz. Hozirda keraksiz narsalar turgani uchun uyni, ya'ni xonani video olmadik. Uyimiz 4 xonali kvartira. Do'stlar, bugungi ko'rsatmoqchi bo'lgan uyimiz mana shu edi. Sog'lik salomat bo'ling. Yana ekran oldida ko'rishuncha xayr, do'stlar.